Britaniyada tashqi ishlar vazirining birinchi o'rinbosari Alan Duncan iste'fo berdi. Duncan o'z iste'fosini yangi bosh vazir saylanishiga bir kun qolganda e'lon qilgan. Sir Alan sobiq tashqi ishlar vaziri Boris Johnsonning bosh vazir bo'lishiga qarshi. U Johnson tashqi ishlar vaziri bo'lgan payt uning orqasidan axlatini tozalab yurishga majbur bo'lganini aytgan. Iste'fo maktubida Duncan Brexitni qora bulut deb atagan. Alan Duncan 2016 yil dekabrda Shavkat Mirziyoyevni qutlagan birinchi g'arb siyosatchisi bo'lgandi. U o'zini prezident Mirziyoyev hamda O'zbekistonning yaqin do'sti deb taqdim etadi. Shu yil aprelida Toshkentga safari chog'ida u O'zbekiston erkin mamlakatga aylanayotganini aytgandi. Britaniyada iqtidordagi Konservativlar partiyasi seshanba kuni partiyaning yangi rahbarini saylash kutilmoqda.